Chaqan. Tez qilamiz. Bo'lgan. Jo'ralar 50 talik. Ariston qo'yganingizda hamma ham bilsa kerak. Gradusini axirigacha yetib qo'ymaslik kerak. Oxiridan 3-tochkaga qo'yish kerak. Sababi oxirigacha gradus ko'tarib qo'ysangiz, ko'p qaynagani ehtimoliga portlashi mumkin. Shu uchun normada isitsa bo'ldi. Ko'p qaynatib isitish shart emas. Mana qizil tochkada mana shunda turish kerak, doim mana shunda turadi. 5 ta kishi bemalol cho'milsa ham suv yetadi. Albatta 5 ta kishi birdan cho'milmaydi. Shunga e'tiborli bo'lasizlar. Qarshiliklar qo'yiladi, keyin qarshiliklar ikkita qo'yilgan aylo. Suv ochgan payt to'kiradi, o'sha to'kirishlar bo'lmaydi. Qarshiliklarni qo'ysalarsiz.